Mamlakatimizda amalga oshirilayotgan keng ko'lamli islohotlar Ichki ishlar vazirligi xizmat faoliyatida ham o'z aksini topmoqda. Xodimlarga qo'yilgan talablar mutlaqo yangicha tus olib, tizimni xalqning eng yaqin himoyachisi, ko'makchisiga aylantirish choralari ko'rilmoqda. Har bir xodim xalq bilan yaqindan muloqot qilib, uning dardu tashvishlari, hayotiy muammolarini samarali hal etish bo'yicha yangicha qarash bilan faoliyat yurtmoqda. Ichki ishlar organlari tizimida hozirgi kunda asosiy ishchi kuchini yoshlar tashkil etmoqda. Jumladan ichki ishlar organlari xodimlarining 40%dan ortig'ini yosh xodimlar tashkil etishi naqadar yoshlarga bo'lgan e'tiborni kattaligini ko'rsatib bermoqda. Joriy yil yoshlarni qo'llab-quvvatlash va aholi salomatligini mustahkamlash yilida ichki ishlar organlari tizimida ham yoshlar bilan bog'liq bir qator islohotlar, yangiliklar amalga oshirildi. Bugungi kunda xodimlarning dunyoqarashini kengaytirish va ularning bevosita xizmat faoliyatlarida xodimlar, ichki ishlar organlari xodimlari xalq bilan muloqotda bo'ladi va xalqning mushkulini oson qilish va jinoyatchilikka qarshi kurash va xalqning murojaatlari bilan ishlaganligi bois ham bevosita ulardan keng dunyoqarash va bugungi kunda dunyoda bo'layotgan global jarayonlarga o'zining mustaqil fikriga ega bo'lishni talab qilmoqda. Aynan mana shunday talablarni ro'yobga chiqarish uchun ham kitobxonlik va bevosita adabiyotga bo'lgan e'tibor juda ham yuksalib bormoqda. Aynan shundan kelib chiqib, Ichki ishlar vazirligi tizimida ham eng yaxshi kitobxon ko'rik tanlovlari o'tkazilmoqda. Bugungi kunda adabiyotga berilayotgan e'tibor nafaqat kitoblarning hajmini kengaytirish va ularning sonini ko'paytirish, balki shu bilan birgalikda zamonaviy texnologiyalarni sohaga jalb qilishni talab etmoqda. Bevosita Ichki ishlar vazirligida joylashgan kutubxonamiz Alisher Navoiy nomidagi davlat kutubxonasiga ham elektron tarzda bog'langan. Ushbu elektron kutubxona orqali ko'plab jahon va adabiyotining durdon asarlari, shuningdek o'zbek adabiyotining o'chmas asarlarini ushbu elektron tarmoq orqali olishimiz mumkin. Bundan tashqari soha xodimlari faqatgina badiiy asarlar bilan cheklanib qolmasdan Ichki ishlar vazirligi, shuningdek O'zbekiston Respublikasining qonunchilik hujjatlari, qonun, huquqiy normativ qonun hujjatlari, shuningdek jahonning rivojlangan davlatlarining tajribasidan ham keng qamrovli tarzda o'rganib, sohani rivojlantirishga doir va fuqarolarning qonuniy huquq va erkinliklarini ta'minlashga doir o'zlarining xizmat faoliyatlarini tashkil etishmoqda. Hozirgi kunda ichki ishlar organlari tizimida yosh xodimlarni qo'llab-quvvatlash, ularni ijtimoiy, ma'naviy, moddiy jihatdan rag'batlantirish, shuningdek ularning ta'lim olishi uchun, malakasini oshirish uchun, professional kadrlar bo'lib yetishishi uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Joriy yilda O'zbekiston Respublikasi prezidentining ichki ishlar organlari tizimida ma'naviy ma'rifiy ishlarni tashkil etish konsepsiyasiga muvofiq yosh xodimlar va ularning oilaviy ahvolini yaxshilash, ular bilan bevosita ishlash, ustoz-shogird an'analarini samarali yo'lga qo'yish, faxriy xodimlarning amaliy yordamidan, uzoq yillik tajribasidan bevosita samarali foydalanish bo'yicha yangicha tizim yo'lga qo'yildi. Jumladan, har bitta yosh xodimga uzoq yillar davomida ichki ishlar organlari tizimida samarali mehnat qilib, hozirgi kunda iste'foda bo'lgan faxriy xodimlarimiz biriktirilib, ustoz-shogird an'analarini yangi bosqichga ko'tarildi. Bevosita har bitta faxriy xodimimizning hol-ahvoldan xabar olish, ularning ko'p yillik tajribasini bugungi kunda yoshlarga o'rgatish masalasida rahbariyat tomonidan katta e'tibor qaratilmoqda. Bundan tashqari, joriy yilda ichki ishlar organlari tizimida birinchi marotaba Yangi O'zbekiston yoshlari birlashaylik shiori ostida ichki ishlar yosh xodimlarining birinchi respublika yoshlar forumi o'tkazildi. Tarixiy xotirasiz kelajak yo'q. Ushbu Ichki ishlar vazirligidagi muzeyda mamlakatimizda tinchlik va osoyishtalikni ta'minlash borasida o'zlarining hayoti va jonini fido qilib bo'lsa-da xalq uchun xizmat qilgan mart o'g'lonlarining xotirasi bilan tanishishimiz mumkin. Shuningdek, ushbu muzeyda
İçki işler vazirligi tizimida erişilgan yutuqlar va ularning zamon talablardan kelib chiqqan holda zamonaviylashib borishi va uning davr nuqtai nazardan kelib chiqqan holda sohadagi o'zgarishlar bilan ham tanishishimiz mumkin. So'nggi yillar mobaynida ichki ishlar idoralari faoliyatini takomillashtirishga qaratilgan farmon va qarorlarning e'lon qilinishi moddiy texnika bazasini mustahkamlash bilan birga kadrlar malakasini zamon talablaridan kelib chiqib amalga oshirishga ham zamin yaratdi. Shuningdek İçki işler organları tizimida manevi marifi işlerini təşkil etişte yüksek samaraga erişiş maksadda başka hamkor təşkilatlar. Cümleden Respublika Manaviyat ve Marifat Merkezi, Yaşlar İttifakı Merkezi Kengeşi, Yaşlar İşler Agentliği, Madaniyat Vazirliği, Sport ve Turizm Vazirliği, şuningdek başka bir neşe devlet organları ve təşkilatları bile manevi marifi işler yönelişte yakın hamkorlik ornatıldı. Bir neşe hamkorlik memorandumu, koşma kararlar imzalandı. Bugungi kunda zamonaviy axborot kommunikatsiya texnologiyalaridan keng foydalanish bevosita ichki ishlar organlari tizimiga ham kirib kelmoqda. Aynan mana shundan kelib chiqqan holda fuqarolarga qulaylik yaratish, shuningdek sohaning yosh xodimlari va ichki ishlarning barcha xodimlariga qulaylik yaratish, xususan huquqbuzarliklar profilaktikasi inspektorlari, jinoyat qidiruv va tergovchilar uchun qulaylik yaratish maqsadida axborot kommunikatsiya texnologiyalaridan keng foydalanilmoqda va buning natijasida e-ma'muriy ish elektron tizimi ham yo'lga qo'yilgan. Bundan qulaylik sifatida protsessual jarayonlarni masofadan turib amalga oshirish, shuningdek sud jarayonlarini ham masofadan amalga oshirish orqali vaqtni tejash, fuqarolarga va ichki ishlar xodimlariga qulaylik yaratish, shuning bilan birgalikda sarf etiladigan sarf xarajatlarining ham oldini olishga xizmat qiladi. Hozirgi kunda ichki ishlar organlarining huquqbuzarliklar profilaktikasi bosh boshqarmasi va uning hududiy bo'limlarida yosh xodimlarimiz faoliyat olib bormoqda. Bilamizki, so'nggi paytlarda barcha ichki ishlar organlari tizimida bo'lgan kabi mazkur sohani ham islohotlar amalga oshirilib, yosh xodimlarga barcha sharoitlar yaratib berilmoqda. Mana hozir biz vazirlik huquqbuzarliklar profilaktikasi bosh boshqarmasi binosida turmoqdamiz. Xuddi shuningdek, hududiy bo'linmalarda ham ichki ishlar tizimidagi yosh profilaktika inspektorlariga barcha sharoitlar yaratildi. Jumladan, oxirgi islohotlarga ko'ra, huquq tartibot maskanlarining tashkil etilganligi yosh profilaktika inspektorlari faoliyatini samaradorligini oshirishda ancha yordam bermoqda. Yangi tashkil etilgan huquq tartibot maskanida profilaktika inspektori, mahalla faollari, keng jamoatchilik vakillari, boshqa huquq muhofaza qiluvchi organ vakillari bilan bir joyda faoliyat olib borishi huquqbuzarliklarga qarshi kurashish, jinoyatchilikning oldini olish, shuningdek jamoat tartibini saqlashda keng ahamiyat kasb etmoqda. Bugun profilaktika inspektorlarining ish tarzi o'zgardi, vazifalari doirasi kengayib, chuqurroq mohiyat kasb eta boshladi. Boisi soha vakillari xalqqa yanada yaqinlashdilar. Profilaktika inspektorlarining jinoyat va huquqbuzarliklarning oldini olishga doir mas'uliyati har qachongidan ortgan desak mubolag'a bo'lmaydi. Tabiiyki, ana shu mas'uliyatga yarasha sharoit va imkoniyatlar yaratildi. Ayni paytda barcha profilaktika inspektorlari xizmat uylari hamda imtiyozli kredit asosida avtomashinalar bilan ta'minlandi. Mahallalarda elektron tizim tashkillashtirish, ya'ni masofadan turib ishlarni tashkil etish borasida smart mahalla tizimi tashkil etilgan. Bu yerda mahallada yashovchi fuqarolarning bevosita uylarida bo'lgan holatida ular haqidagi ma'lumotlar yagona yaxlit tizim sifatida smart mahalla elektron tizimi orqali shakllantiriladi. Bunda ortiqcha ovoragarchiliklarni oldini olish, fuqarolarga munosib sifatli xizmat ko'rsatish, shu bilan birgalikda xodimlar uchun qulaylik yaratishga mo'ljallangan. Xususan davlatimiz rahbarining tashabbuslari bilan ehtiyoj bor oilalarni qo'llab-quvvatlash, siz yoshlar va ayollarni muammolarini hal etish maqsadida temir daftar ayollar va yoshlar daftarlari joriy etildi. Bu esa barcha respublikamizning barcha hududlarida amalga oshirildi. Ayni paytda tizimga axborot kommunikatsiya texnologiyalarining jalb etilishi tizim vakillariga qator qulayliklar yaratayapti. Surishtiruv, dastlabki tergov faoliyatini tashkil etish va muvofiqlashtirish, jinoyatlarni o'z vaqtida fosh etish bo'yicha Ichki ishlar vazirligi huzuridagi tergov departamenti tomonidan bir qator ishlar amalga oshirildi. Tergov amaliyotini tahlil etish, jinoyatlarning sabab va omillarini aniqlash va bartaraf etish doimiy e'tibordagi masalalar sirasiga kiradi. Tizimda zaruriy sharoitlarning yaratilganligi, jinoyatlarning tez ochilishi, tergov harakatlarining qonun talablari asosida amalga oshirilishi hamda inson huquq va manfaatlarining samarali himoyalanishiga omil bo'layotir. Xususan tergovchilarning barchasi video kamera, fotoapparat, jinoyatchilar qoldirgan izlardan namuna olish vositalari, tez tibbiy yordam ko'rsatish anjomlari bilan jamlangan tergov sumkalari bilan ta'minlangan.
İçkişler organlarda amalga oşrulayotgan islohotlar bevosita 2017 yılda harakatlar strategiyasi tasdiqlangan kundan boshlab jadal rivojlandi. Bugungi kunga qadar mazkur islohotlar davom ettirilishi bilan bir qatorda tizimni raqamlashtirish hamda ichkişler organlari xodimlarini zamonaviy qiyofasini yaratish bo'yicha qator vazifalar belgilab o'tildi. Mazkur vazifalar ijrosini ta'minlash yuzasidan tizimda qator islohotlar amalga oshirildi. Misol qilib keltiradigan bo'lsak, tizimda Volkswagen Caddy Trendline avtomashinasi bazasi negizida tergov laboratoriyasi tashkil etildi. Mazkur avtomashina kuzovi ixchamligi bilan shaharning tirband joylarida va olis hududlarga qisqa vaqtda yetib borish, u yerda hodisa sodir bo'lgan joyni ko'zdan kechirish, 360 gradusda kamera orqali kuzatish. Bundan tashqari, ushbu avtomashinaga o'rnatilgan bazalar yordamida qisqa vaqt ichida hodisa sodir bo'lgan joyda jinoyatchi shaxsni aniqlash, jinoyatlarni fosh etishda kerakli ma'lumotlarni joyning o'zida olish imkoniyati yaratilgan. Bunga bir nechta bazalar o'rnatilgan bo'lib, u o'sha shaxsni tanib olish yoki barmoq izlaridan aniqlash va boshqa bir qator tergov siri bilan bog'liq ma'lumotlarni aniqlashga xizmat qiluvchi bazalar o'rnatilgan. Bundan tashqari hodisa sodir bo'lgan joyning o'zida gumon qilinuvchi shaxslardan barmoq izlarini elektron tarzda olish imkoniyatlari mavjud hamda joyning o'zida surishtiruv va tergovga qadar tekshiruv harakatlarini olib borish imkoniyatlari yaratilgan. Bunday maxsus xonalarimiz oxirgi texnologiyalar yordamida jihozlangan va raqamlashtirilgan. Mazkur maxsus xonalarimiz bugungi kunda respublikamizda 40 dan ziyod tergov bo'linmalarida qurilgan bo'lib, bu kelgusida o'sha yosh tergovchi va surishtiruvchilarni tergov harakatlarini olib borishda o'sha jahon tajribasidan kelib chiqqan holda qulay imkoniyatlarni yaratishga xizmat qiladi. Deylik, qayerdadir jinoyat yoki boshqa huquqbuzarlik holatlari sodir bo'lsa, birinchi navbatda 102 qisqa raqamiga qo'ng'iroq qilishadi. Aynan Ichki ishlar vazirligining yuragi sifatida navbatchilik qismini baholashimiz mumkin. Sababi aynan mana shu yerdan vazifalar taqsimlanadi va ularning kelgusidagi natijalari nazorat qilib boriladi. 102 raqamiga kal markazlarga kelib tushadigan ma'lumotlarni yagona avtomatik tizimni yaratish va ularning tez fursatlarda ichki ishlar organlarida qayd etilishi, shuningdek, fuqarolardan kelib tushgan murojaatlarni o'z vaqtida va sifatli ko'rib chiqilishi uchun voqea joyiga tezkor guruhining zudlik bilan yetib borish holatlarini tashkil etish bu ichki ishlar organlari navbatchilik qismlarining zimmasiga tushayotgan ulkan mas'uliyatlardan biri hisoblanadi. Navbatchilik qismidan kelib tushgan xabarlarga muvofiq ichki ishlar organlari xodimlari jinoyat hodisasi yoki boshqa huquqbuzarlik yuz bergan joyga tez fursatlarda yetib borib, fuqarolarning qonuniy huquq va erkinliklarini ta'minlash, ularga nisbatan yuz berayotgan huquqbuzarliklarni oldini olish bo'yicha dastlabki choralarni amalga oshirishadi. Yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlash, ko'ngilsiz hodisalarning oldini olish yo'l harakati xavfsizligi xodimlari zimmasidagi eng asosiy vazifalardir. Shu ma'noda soha vakillari kunutun yo'llarni nazorat qiladilar. Noxush hodisalar qayta-qayta ro'y berayotgan hududlarga alohida e'tibor qaratiladi. Bunday joylarda nazorat kuchaytiriladi, zaruriy belgilar o'rnatiladi. Yo'llar sozligini ta'minlash choralari ko'riladi. So'nggi yillarda soha vakillariga qulay imkoniyatlar, sharoitlar yaratib berildi. Ichki ishlar vazirligining barcha tizimlari qatorida Davlat yo'l harakati xavfsizlik xizmatida ham yaqin yillarda islohotlar va bir qancha samarali ishlar amalga oshirildi. Respublikamiz hududidagi avtomobil yo'llarida yo'l transport hodisalarining oldini olish va qoidabuzarliklarga chek qo'yish borasida so'nggi rusumdagi axborot kommunikatsiya va texnologiyalardan foydalanilmoqda. Sohada ayniqsa yoshlarga katta e'tibor qaratilib, ishga yangi qabul qilingan yoshlarni tajribasini oshirish, bilim va malakasini yanada kengaytirish borasida turli o'quv mashg'ulotlari va seminarlar o'tkazilmoqda. Xususan yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi binosida yangi qabul qilingan xodimlarning bilim malakasini oshirish borasida sohaviy xizmat xonalari tashkil qilingan. Mana ko'rib turganingizdek, mazkur xona yo'l patrul xizmati xodimlarining malakasini oshirishga mo'ljallangan bo'lib, xonaga tashrif buyurgan har bir yo'l patrul xizmati xodimi birinchi navbatda ko'zi mazkur chorrahaga tushadi. Ushbu chorraha yo'ldagi chorrahalar kabi yo'l belgilari, svetoforlar va chiziqlar bilan to'liq jihozlangan. Chorrahada yo'l patrul xizmati xodimi tartibga solishning ishoralari, chorrahalarda transport vositalari va piyodalarning qay tartibda harakatlanishi haqida ma'lumotlar olishadi va ushbu chorrahada turgan holda o'zlari ishoralar bilan boshqarib, mukammal o'rganishadi. Haydovchilarga yaratilgan qulayliklardan yana biri onlayn tarzda ishlovchi juda ham ko'plab internet dasturlari ishga tushirildi. Bu dasturlardan biri onlayn tarzda jarima maydonchasidan avtomobilni olib chiqib ketish bo'ladi. Fuqaro yashash xonadonida turgan holda avtomobilini jarima maydonchasidan onlayn tarzda ruxsatnoma olish orqali olib chiqib ketish imkoniyatiga ega bo'ldi. Bu esa ortiqcha ovoragarchiliklarning oldini olib, fuqarolarimizning vaqti tejalishiga zamin yaratadi.
Mazkur sinfxona respublikamiz hududidagi avtomobil yo'llarida foydalanilayotgan video kameralar, fotoradarlar hamda svetofor moslamalaridan jihozlangan bo'lib, ushbu moslamalarni ko'rib, o'rganib, nazariyani amaliyot bilan uyg'unlashtirishadi. Buning uchun barcha imkoniyatlar yaratilgan. Barchaga ma'lum, davlat yo'l harakat xavfsizlik xizmati xodimlari, ya'ni yo'l patrul xizmati xodimlari bodi kameralar bilan ta'minlangan holda xizmat olib borishmoqda. Ushbu bodi kameralar xodim hamda haydovchilar, ya'ni yo'l harakati qatnashchilari o'rtasidagi o'zaro munosabatlarni tartibga solib boradi. Agarda o'zaro muloqot vaqtida qandaydir nizoli vaziyat yuzaga keladigan bo'lsa, bodi kamera tasvirlari orqali holatga oydinlik kiritiladi. Mazkur sinfxona transport vositalarining texnik holati bo'yicha jihozlangan bo'lib, avtomobilning xususiyatlari, turi, rusumi, qayta jihozlanishi, aynan qanday moslamalar qo'llanilishi bo'yicha tizim vakillari o'qib o'rganishadi. Tizimdagi eng katta islohotlardan biri yoshlar bir vaqtning o'zida ham o'qishi va ishlashi imkoniyatiga ega bo'lganligi hisoblanib, bu orqali kelajakda o'z kasbining yetuk mutaxassislari bo'lib yetishishlari va yo'l harakati qatnashchilariga sifatli va tezkor xizmatlarni ko'rsatishlari hisoblanadi. Hozirgi kunda ichki ishlar organlarining yo'l harakati xavfsizligi, patrul post xizmati va huquqbuzarlarga qarshi kurash profilaktika bo'limlarida bodi kameralar bilan to'liq jihozlandi. Shuningdek, zamonaviy planshetlar bilan jihozlanganligi axborot tizimlarining ichki ishlar organlari tizimiga naqadar kirib kelganligini o'z o'rnini ko'rsatmoqda. Hozirgi kunda mazkur xonadan turib ichki ishlar tizimidagi barcha xodimlarni bir vaqtning o'zida onlayn rejimda kuzatish, ularning ishini nazorat qilish imkoni mavjud. Bu esa xalqimizni yanada yaqinlashtirish, o'z navbatida ichki ishlar tizimini qonuniy va shaffof tizimda ishlashini yordam beradi. Bugungi kunda ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan nafaqat jamoat tartibini saqlash, huquqbuzarliklarni oldini olish, jinoyatchilikka qarshi kurash bilan birgalikda aholi o'rtasida asosan voyaga yetmaganlar o'rtasida huquqiy targ'ibot ishlari ham olib borilmoqda. Bu borada hududiy ichki ishlar organlarining axborot xizmati qolaversa, vazirlik markaziy apparatining 6 sohaviy xizmatlarida matbuot xizmatlari faoliyati to'liq yo'lga qo'yilgan. Ijtimoiy tarmoqdagi Telegram, Facebook, TikTok, Instagram kabi ko'plab platformalarda 70 ortiq rasmiy sahifalarimiz faoliyat yuritmoqda va mazkur sahifalar orqali yoshlar o'rtasida huquqbuzarliklar profilaktikasini ta'minlash, ularni turli nojo'ya xatti-harakatlar bilan har xil oqimlarga kirib qolmasliklarini oldini olish maqsadida targ'ibot tashviqot ishlari va ijtimoiy roliklar berib borilmoqda. 2017-yil Buxoro, Samarqand, Xiva va Shahrizab shaharlarida xavfsiz turizmni ta'minlash boshqarmalari tashkil etildi va o'z samarasini bergach, 2019-yil 6-mart O'zbekiston Respublikasi prezidentining qaroriga muvofiq Toshkent shahar, Toshkent viloyati, Surxondaryo viloyatlarida ham xavfsiz turizmni ta'minlash boshqarmasi tashkil etildi. Xavfsiz turizmni ta'minlash boshqarmasi xodimlarining asosiy maqsad va vazifalaridan biri bu O'zbekiston Respublikasiga kirib kelayotgan xorijiy turistlar hamda mamlakatimiz bo'ylab sayohat qilayotgan mahalliy turistlarimizning xavfsizligini ta'minlashdir. Boshqarmamiz bir nechta tilni biladigan, birinchi tibbiy yordam ko'rsata oladigan hamda zamonaviy axborot kommunikatsion texnologiyalardan foydalana oladigan xodimlar bilan jamlangan. Murojaatlarning asosiy qismi rus va ingliz tillarida bo'lganligi sababli asosiy urg'u aynan shu tillarga qaratilmoqda. Sababi Yevropa davlatlaridan kelgan mehmonlarimiz asosan ingliz tilida, MDH davlatlaridan kelayotgan sayyohlarimiz esa rus tillarida murojaat qilishmoqda. Undan tashqari xodimlarimiz yapon, fransuz, nemis, turk tillarida ham ravon gaplasha olishadi. Xavfsiz turizmni ta'minlash boshqarmasi kompleks tizim hisoblanib, ushbu boshqarmada tezkor bo'lim, huquqbuzarliklar profilaktikasi guruhi, jamoat tartibini saqlash bo'limlari, yo'l harakati xavfsizligi guruhi, axborot tahlil guruhlari mavjud bo'lib, mahalliy va xorijdan kelgan turistlarning murojaatlari tez va samarali yechim topmoqda. Hozirgi kunda xavfsiz turizmni ta'minlash boshqarmasi yosh xodimlarining bilim va saviyasini oshirish maqsadida dunyoning rivojlangan mamlakatlariga malaka oshirishga jo'natilmoqda. Ushbu islohotlar biz yoshlar uchun kelajakda professional kadr bo'lib yetishishimizga zamin yaratadi. Bugungi kunda shiddat bilan o'zgarib borayotgan davr, ichki ishlar organlari xodimlaridan nafaqat ma'naviy dunyoqarashi, bilim salohiyatini yuqori bo'lishi, shu bilan birgalikda jismoniy jangovar shayligini ham yuqori bo'lishini talab qilmoqda. Aynan mana shundan kelib chiqib, Ichki ishlar vazirligi tizimida barcha hududlarida jismoniy jangovar mashg'ulotlar bilan shug'ullanish uchun barcha imkoniyatlar yaratilgan. Shuningdek, ichki ishlar organlari safida xizmat qilib, vatanimiz shonini jahon arenalarida munosib himoya qilayotgan ichki ishlar organlari xodimlari ham mavjud. Mana shunday yaratib berilgan shart-sharoitlar ichki ishlar organlari xodimlarining jismoniy jangovar mashg'ulotlarda o'zlarini ko'rsatishi va jismoniy salohiyatlarini yuksaltirib borish uchun xizmat qiladi. Ichki ishlar vazirligi tizimida so'nggi yillarda amalga oshirilayotgan islohotlar bevosita Ichki ishlar vazirligi akademiyasida ham davom etmoqda.
va Ichki ishlar vazirligi akademiyasi soha uchun yetuk malakali ofitser kadrlarni yetkazib berish va sohaga fidoi vatanparvar xodimlarni yetkazib berish bo'yicha samarali ishlarni amalga oshirmoqda. Aynan mana shundan kelib chiqqan holda Ichki ishlar vazirligi akademiyasida xodimlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash maqsadida Amir Temur, shuningdek Jaloliddin Manguberdining hayot va ijod yo'liga bag'ishlangan maxsus xonalar tashkil etilgan. Ushbu xonalarda ushbu buyuk insonlarning hayot yo'llari haqida ma'lumot beradigan hujjatli filmlar, shuningdek maxsus adabiyotlar joy olgan. Ushbu xonalar xodimlarni vatanga va xalqqa sadoqat bilan xizmat qilish oliy burchimiz konseptual g'oyasi asosida xizmat qilishga undaydi. Yoshlar ma'naviyatini yuksaltirish hamda bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish bo'yicha 5 muhim tashabbus yo'lga qo'yildi. Birgina 5 muhim tashabbus ijrosini ta'minlash maqsadida Ichki ishlar vazirligi akademiyasida 31 ta to'garak o'z faoliyatini boshladi. Joriy yildan Ichki ishlar vazirligi tizimida ma'naviy ma'rifiy ishlar konsepsiya asosida tashkil etiladigan bo'ldi. Shu jumladan Ichki ishlar vazirligi akademiyasida ham. Muhtaram prezidentimizning tashabbuslari bilan 2021-yil yoshlarni qo'llab-quvvatlash va aholi salomatligini mustahkamlash deb e'lon qilindi. Aynan shu yil doirasida biz yoshlar uchun barcha sohalarda keng imkoniyatlar yaratib berildi. Jumladan ichki ishlar organlari tizimida ham yoshlar bilan ishlashda samarali islohotlar amalga oshirildi. Hozirgi kunda ichki ishlar organlari tizimida amalga oshirilayotgan bunday ma'naviy ma'rifiy ishlar kelajakda biz yoshlarni yetuk va malakaviy kadr bo'lib yetishimizga zamin yaratmoqda. Ichki ishlar organlarida ma'naviy ma'rifiy ishlarni tashkil qilish konsepsiyasining qabul qilishdan asosiy maqsad ichki ishlar organlari xodimlarining umumiy dunyoqarashi, siyosiy ongi, ma'naviy va intellektual salohiyatini yuksaltirish va ularda vatanparvarlik hamda o'z kasbiga sadoqat hamda mas'uliyat hislarini tarbiyalashdan iborat. Chunki fidoi, o'z kasbiga sadoqatli, o'z taqdirini ona vatan taqdiri bilan bog'lagan har bir xodim avvalo o'z kasbiga xiyonat qilmaydi va aksincha xalqiga, vataniga sadoqat bilan xizmat qiladi. Vatanimga va O'zbekiston xalqiga sodiq bo'lishga qasam yo'q qilaman.